Shvetsiya koronavirusga qarshi so'nggi qurol mana shu zambilda. Bu tovuq axlati. Poängen är ju att dels att det inte blir så behagligt att sitta här och ha picknicken då som där det luktar ifrån gräset, men det Shvetsiya Lund shahrida tovuq axlati virusga qarshi qurolga aylandi. Axlat parklarga sepilmoqda. Hidboys hech kim parkka kelmaydi. O'tgan yozdagidek agar parklarda mana bunday odamlar ko'paysa bormi? Koronavirus ham ko'payib ketadi. Shvetlar ana shunday antiqa usulda bugun koronavirusni jilovlashmoqchi. Chunki Shvetsiyada karantin e'lon qilinmagan. Bar va restoranlar esa ochiq qolmoqda.